assalomu alaykum barcha barchaga bugun biz microsoft word dasturida ishlashni o'rganamiz microsoft word dasturi matn muharrirlari ya'ni matnlar bilan ishlash uchun yaratilgan dastur hisoblanadi microsoft word dasturi ikki ming uch ikki ming yetti ikki ming o'n ikki va ikki ming versiyalari mavjud biz hozir 2010 ming versiyadagi microsoft Word dasturidan foydalanmoqdamiz va buni ishlatib ko'rib chiqamiz Xo'p, microsoft Word dasturi tuzilish jihatidan menyu ya'ni file, fayl размер страница ссылка расселение цензин вид keyin reader. agar dasturdi o'rnatgan bo'lsangiz, buni ham asosiy chiqib qoladi bu joy panelimiz esa uskunalar paneli deb ataladi ishlatadigan holatimiz ishchi holat deb ataladi deb yuritiladi hop microsoft word dasturini birinchi ochganingizda xuddi shu holat bo'ladi sizlarda birinchi tahlillash uchun nima kerak bo'ladi avval aбзlar yoki bo'lmasa bu yerda listni qancha joy egallashini ko'rsatib olishilar kerak bo'ladi buning uchun bo'limidan lineykani yoqib olamiz bizda mana lineyka paydo bo'ldi tepadan qancha pastdan qancha holatlarda belgilab olishimiz mumkin shu yerdan ishlasak işte bo'ladi buni yana bitta yo'li bor размер страницаga kiramiz разmer a 4 a 3 uch an o'nga o'n 15, xuddi shunday qilib ham bemalol qo'yib olsak bo'ladi razmerlarni a to'rtga qo'yamiz bu yerda ko'proqh ishlash qog'oz bumagaga bog'liq ya'ni qog'ozga o'nga o'n besh lis ya'ni o'nga o'n besh haligi uchu to'rt rasm chiqariladigan listlarga mo'ljallangan holati a to'rt list o'n uchga o'n sakkiz bu a bundan sal kattaroq hisoblanadi a oltiga a beshga xuddi shunday qilib listlarni to'lab olsanlar bo'ladi o'n oltiga to'qqiz размер ham mavjud bu yerda mana auch listlarimiz ham mavjud shu yerlardan ko'rib olishimiz mumkin главный менyюda asosan выставить ya'ni копировать qilgan ma'lumotlarni выставviть qilishimiz format bu образования ya'ni biron bir narsa yozsanglar masalan muhammad amin deb yozamiz endi xuddi shuni endi xuddi shuni mana pastga rl staviт qilib ko'rib turib o копировать makro shekilli чте то ho'p mana endi buni kotrl b qilaman xuddi shunday qilib oldimmi bu farqlimi demak men buni formatini bunga olib o'tmoqchiman ha deb kirib chiqqandan ko'ra mana format bosamiz keyin mana bunga formatni berib qo'yamiz bir xil bo'lib qoldi ya'ni bundagi to'liq holatda qanday holatda turgan format qanday formatlangan bo'lsa xuddi shu formatlarda bu narigi kö, bunga ko'chirib olish deb ataladi Uh, bu yerda tilni uh, tanlaymiz ya'ni time news roman ko'proq time uh, time news romandan foydalaniladi matl muharrirlarda barcha hujjatlar bilan ishlashda uh, bu yerda жесткий количственный четный deyiladi жесткий qalinlashtiradi количественный og'daradi ya'ni og'im holatga keltiradi четный esa tak chiziqda olib beradi uh, bu qo'shimcha qurilmalarimiz a ya'ni matnni ustiga chiziqcha tortish ya'ni bu yerda bu so'z bo'lmasligi kerak degan ma'noni bildiradi xn taqsim kvadratlarini ham bu yerda yozishimiz mumkin bu yerda katta kichinalarimiz kattaytirish kichaytirish mo'ljallangan bu yerda shadow ya'ni soya shuga o'xshagan narsalar rangni tanlash markerlash bo'limlari mavjud mana bu holat tozalash so'zni funksiyalardan tozalashni beradi bu yerda mana brenketi ya'ni markerlash nuqtalar shunga o'xshagan belgilar bilan markerlash bor bu nima uchun ishlatiladi masalan birinchi ikkinchi uchinchi qilib ketiladi agar buni автоматиески tushirish kerak bo'lsa bir nuqta qilib bitta probel tashlasak автоматически keyin inlisga o'tganda narsa yozganim yo'q mana be yezib turib inter dezsam pastga tushib ketaveradi автоматический bo'lib qoladi shunda buni o'zgartirish uchun masalan bir ikki bo'lmasa o'zi bo'lishi kerak desanglar mana bu yerga chiqamiz m xohlagan a b s yoki i ya'ni rim raqamlaridan foydalanishi bu yerda bir ikki uch nuqta a b s va n qilsak holati o'zgarib qoladi formatlash bu ham aytganda formatlanib qoladi bu tugma interial de, interval deb ataladi ya'ni ikkita so'z orasidagi masofa interval deyiladi mana intervalni birga qo'ysam yaqinlashadi ikki uch mana ikki yarim uchga qo'ysam orasidagi intervallar kattayadi kattayib qoladi bu yerdagi belgimiz ya'ni rang berish orqa fonga rang beriladi <coughs> keyin bu yerda обычный без загаления xuddi shungay bular tayyor formatlangan so'zlar ya'ni so'z yozsanglar xuddi shu formatga o'tib qoladi deyiladi agar biron bir formatdan joylashilgan matnni olsak masalan bu yerda matn olamiz endi yani mana shu matnni formatini o'chirib tashlashimiz kerak biz bitta bitta olgandan ko'ra masalan formatlarni mana qilib bitta bitta olib ko'rgandan ko'ra bu yerda athiсit degan narsa bor bez intervalом deyiladi обычный deyiladi ko'proq без interval yoki обычныйga qo'yib yoki bo'lmasa aчистить format qilib formatni tozalab olishimiz mumkin bo'ladi bu juda ko'plab matnlar uchun ishlatiladi balkim juda ko'plab tekstlar yozishinglar mumkin xuddi tovushlarni formatlarni o'zgartirish uchun ishlatiladi изменит uh, стиль bu yerda stillar uh, shunga o'xshash uh, mana polный matnni stili ho'p svetlari ya'ni ranglar uh, shriftlar bu ham xuddi narada qilingan ishlar h boshqa asosan shu narsalar bilan ishlatiladi respay bo'limida asosan uh, tablisa risunok kartinka figura smart diagramma bular doimiy bilsanglar kerak masalan tablisa joylashtirmoqchimizmi demak tablitsa bo'limiga kiramiz bu yerdan belgilaymiz masalan o'nta ustun sakkizta qator bo'lyapti o'nta ustun sakkizta qator endi shundan ko'proq qilmoqchimizi masalan oldin mana uchta ustun ikkita satr qilaylik biz bunga masalan ma'lumotlar yani kiritib bo'ldi yana qo'shimcha qo'shishimiz kerak вставить qilmaymizda mishkani oxirigi katakka olib o'tamiz kursorni deyiladi kursorni oxirgi acheкаga olib o'tib qo'yib turib tap tap tugmasini bir marta bossanglar o'zidan o'zi qo'shilib ketaveradi tablitsaga mana xuddi shunday holat bo'lib tablitsaga qo'shilib ketadi tablitsa ochilgandan so'ng bu yerda konstruktor bo'lim paydo bo'ladi konstruktor bo'limida mana orqa fonlarni berishimiz yoki bo'lmasa граnицаni ba'zilarini ramkali ba'zilarini ramkasiz qilib olib o'tib qo'yishimiz mumkin bu yerda granitsani qalinliklarini berishimiz yoki bo'lmasa xuddi shunga o'xshab boshqa qalinliklardanarsa chizma chizishimiz mumkin endi bu yerda tablitsamizni rangi turi xuddi shunga o'xsha formatlarni tanlab olamiz ikkita yani, e, yacheykani birlashtirishmiz ham mumkin adashmasam mana bu yerda bu yerda hozir yo'q ekan таблица larbilan ishlasak işte, bo'ladi hop bu risunka ya'ni kartinkalar o'zini bu yerdan bironta kartinkani olib joylab qo'yishimiz ham mumkin mana hop yana stаvт bo'limda qaysi o'zini кaртинkalari bilan ishlashimiz mumkin mana tayyor mana o'zini tayyor ikonka rasmlari ham mavjud shularni ham qo'yishimiz mumkin rasmlar qo'yilganda esa format menyusi ochiladi format menyusi ochilganda format удалить удалить fon yoki bo'lsa shunga o'xshash ma'lumotlar bilan ishlasanglar bo'ladi formatda. ramkalar qo'yish foshiyalar berish yaqinlashtirib -sh. uzoqtirish shunga o'xshagan narsa bu asosiysi bo'lsa mana bu объектный тексt deb ataladi obyektni tekst nima uchun kerak объектный tekst bizga mana matnni surom mana bu yerga olib o'ta olmayapmiz yoki bu buyoqqa ko'chirib pastga tushirishga to'g'ri kelyapti yoki bo'lmasa ro'parasiga matnni yozsak matn tepasidan joyiga lab qo'yabdi yoza olmayapmiz ya'ni matn yonidan yozib keta olmayapmiz matnni pastidan yozib ketyapmi xuddi shu narsani format menyusida mana obyekt tekst bor obyekt tekstda mana v tekst deyapti tekst ya'ni bu yerda kuchukchani tagida bo'lyapti bu yerda ham rasmni tagida bo'lib qolyapti mana вокруг ramka deyilyapti ya'ni faqat rasmni joyi turgan holati ya'ni rasm turgan holatdan boshqa joylarda yozsa bo'laveradi deyilyapti mana ko'rishinglar mumkin xohlagan joyingizga surib olishingiz mumkin va mana qayerga joylashtirsangiz o'shani atroflariga matn terilishi ham mumkin bo'lyapti yana biri bu matnni orqasiga olib o'tib qo'yadi ya'ni siz ya'nishu manаексто tekstni orqasiga rasm qo'ysangiz ham bo'ladi hop bu yerda shunday qilib keltirib olsanglar ham bo'laveradi bu yerda adashmasam mana qirqib olinishi kerak edi mana qo'yadi shular bilan ishlasak bo'la ekan ancha razmer страница bo'limi ham bo'ladi ya'ni polya ya'ni joy belgilash biz mana bu yerda lineykada belgilashimiz ham mumkin pol holatini yani, izni, izni bu yerdan ham belgilashimiz mumkin ya'ni viдda lineyka o'chiq bo'lgan holatda ham biz razmer страницаga kirib polya holatida mana размерni o'zgartirsak bo'laverar ekan узкий qilib holatni o'zgartirib olishimiz mumkin ekan orient ya'ni albomning книжныйga olib o'tish yana razmerlar размерlar ashuato kolonki bu nima degani masalan juda ko'plab matnlar yoziladi lekin lug'atlar yozilganda ko'p ishlatiladi masalan mana bu matnni olaylik hop shuncha hari keldi endi buni biz tekizma tekis ketyapti endi biz qanaqa qilmoqchimiz lug'at qilmoqchimiz masalan green deb yozaylik green yashil to'g'rimi Green, yashil green, yashil deb ketsak mana hop, mn joy tashab ketyapti ekan sana... hop mana ketma ket ketyapti xuddi shuni masalan ustun shaklda ham yozishimiz mumkin buning uchun bunday belgilaymizda blokka olib turib kalonkaga yezamiz v две qilamiz ya'ni listni ikkiga bo'lib qo'yyapti ikkiga bu yog'i to'lsa keyin bu yog'iga o'tyapti yoki bo'lmasa uchtalik qilishimiz mumkin xuddi shu narsani uchtalik три qii uchta ustonlik qil mumkin bu ko'proq shu lug'atga lug'atga o'xshagan ma'lumotlar bilan ishlashda ancha qo'l keladi номер строка nomerlash bu bilan keyinroq tanishib подложка ya'ni черновик yoki shunga o'xshab orqa fonga yozuv qo'yish mana образец xuddi shunga orqa fonga tekst qo'yish uni удалить qilib yuborsak ham bo'ladi svet граница list holatini granitsaga rang berish granitsa страница bu yerda страница ramka qo'yish mana svet автоi o'rniga mana qizil qo'yib turib yoki bo'lmasa avto qo'yib bu yerda qalinligini belgilab mana bu yerdan ramka isab topib qo'ssanlar bo'laveradi hop mana eng yaqi ramka endi bu ramka qo'yildimi Ramkaning ichiga ge kirib ketyapti tekst endi shuni polяni uskini o'rniga mana обычный qo'ysak ichiga ge kirib ketmas edi lekin kirib ketyapti nima uchun kirib ketyapti liniaga olaylikchi bitta liniya ha tekst bu yerdan boshlangan ekanda shuni ha. ham ko'rib olishingiz mumkin masalan mod text blokni bu yerdan bu yerdan ko'rib olsanglar bo'laverarekan bulistni uchga bo'lib qo'yganimizda format o'zgarib ketganligi uchun xuddi shunday bo'lib ko'rinyapti qo'sishinlar bo'ladi bu yerda u yoqdan bu yoqdan joylar intervallar bu yerdabes ham bo'ladi aa ko'proq oson bo'ladi главный bu yerda silka bilan ko'p ishlamaganman to'g'risi ри bular keyinchalik tushuntirib berishim mumkin avval shu ma'lumotlarni o'zlashtirib olsanglar menimcha ancha qo'l keladi hujjatlar bilan ishlashda boshqa narsalar bilan ishlashda ham ancha qo'l keladi vид bo'limi ham xuddi shu vid bo'limi asosan kerakli bo'lgan narsalar bilan ishlaydi fayl befieder keyin qo'shimcha ochilib qolsa fayl menyusida mana печать sохраниt сохранить как ma'lumotlar bilan ishlaydi asosan shular bilan ishlasanglar işte, menimcha bo'laverarkanmenimcha shu video darslik bilan sizlar microsoft word dasturida ishlash ancha osonlashadi degan umiddaman rahmat katta sizlarga Like bosinglar va kanalimizga подписка qilinglar va bizdan yanada yaxshiroq videolarni kutib qolinglar